Dasturimizni madaniy mavzu bilan davom ettiramiz. Ma'lumki, Kinematografiya agentligi tashabbusi bilan Milliy kinematografiyani rivojlantirish markazi tomonidan tashkil etilgan taniqli kinoijodkorlardan iborat kino karvon uchrashuvlari hududlarda bo'lib o'tmoqda. Farg'ona viloyatida ijodiy safarda bo'layotgan kino karvonning bu galgi manzili Beshariq tumani bo'ldi. Tasvirga olish guruhi so'z ustasi qiziqchi Valijon Shamsiyevni suratga tushirmoqda. Valijon aka esa mehnatdan chalg'imay ishini davom ettirmoqda. Agar siz Valijon Shamsiyevni o'z xonadonida mehnat qilmoqda desangiz, adashasiz. Chunki ushbu xonadon Farg'ona viloyatining Beshariq tumanidagi Hazil Mutoyibaga usta onaxonning xonadoni. Vasiyatim bor. Ha, nima vasiyatingiz bor? Men o'tib ketganimdagi mahalladagi Ali Qassobga erga tegishga va'da qildim. Bugün turli filmlar orqali xalq mehrini qozongan aktyor va aktrisalar, so'z ustalari hamda qo'shiqchilar, shoir va yozuvchilar nafaqat xalq orasida, balki ularning xonadonlarida bo'lib, dildan suhbat qurmoqdalar. Yuzingiz g'am ko'rmasin, ko'zlaringiz nam ko'rmasin. Shu kuni Beshariq tumanida bo'lgan kino karvon ijodkorlari bir nechta xonadonlarda bo'lib, keksayu yoshning holidan xabar oldilar. Uy ro'zg'orga turmush o'rtog'ingiz yoniga hech bo'lmasa ozgina ham Fuqarolar bilan ko'rishishdan charchamagan ijodkorlar shu kun davomida ishlab chiqarish korxonalarida ham bo'lib, mehnat bilan band fuqarolarga ham a'lo kayfiyat ulashdilar. Ko'chalarda qolib ketasiz. Deyman, hozir kelsa. Repetitsiya qiladi. Yoki suratga qarab gapiradi. Suratga qarab gapiradi. Mana bugun bizning ish jarayonimizga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shohidaxon Ismoilova va yurtimizda mana so'z ustasi Valijon Shamsiyev tashrif buyurishdi. Bu biz uchun, biz mana korxonamiz ishchilari uchun kutilmagan holat bo'ldi. Bular bizni oldimizga kelishgani, xalqni orasiga kirishgani bu bizga bir o'zgacha kayfiyat, o'zgacha quvonch bag'ishlayapti. Biz bundan juda ham xursandmiz. Kino karvonning kun davomidagi keyingi manzili tuman markazi bo'ldi. Bu yerga yig'ilgan tumonat aholi esa ijodkorlarni mushtoqlik bilan kutmoqda. Xalq bilan tezroq uchrashishni istayotgan san'at egalari birin-ketin o'z joylarini egallay boshladilar. Valijon Shamsiyevning hazil so'zlari bilan boshlangan ijodiy kecha qo'shiqlarga ulandi. Fuqarolar esa ijodkorlarning har bir chiqishlarini katta qiziqish va qarsaklar bilan qarshi oldilar. Ijodiy uchrashuvda so'z olgan O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Shohida Ismoilova ham Beshariqlik fuqarolar bilan ko'rishganidan behad mamnun ekanligini aytib, ularning ko'nglini ko'tarishga harakat qildi. Albatta, san'atkorni yerdan ko'kka ko'targan bu xalq bo'ladi. Farg'ona viloyatining Beshariq tumanida kino karvonning ijodiy safari mana shunday ko'taringi kayfiyatda o'tdi. Hozirda ijodiy uchrashuvlar Farg'ona viloyatining turli hududlarida davom etmoqda. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.